Kyoning esa uni ko'radi, kaskani nishonga oladi. O'q uzadi, o'zini fosh qiladi. So'ng bu tuzoqqa o'zi tushib qoladi. Lekin mayor Kyoning otmayapti. Chunki u hozir u yerda yo'q. Kimning navbati? Meniki bo'lsa kerak. Voy mug'ombir-ey. Kulikov amakingni chuv tushira olmaysan. Bu safar men birinchi o'taman. Sen esa mendan keyin.